Assalamu alaykum, xush kelibsizlar. Bugun endi onlayn video montaj qilishni o'rganamiz, video edit qilishni. Uning uchun mana Google'ga kirib Google'ga yozamiz. Onlayn video editor deb. Hop. Mana birinchi qatorda free onlayn video editor degan mana yozuv chiqdi. Clip Champion'a. Shunga kiramiz. Hop. Gmailingiz bo'lsa, Gmail bilan sign in qilib keta olasiz yoki Facebook yoki email bilan. Endi men Gmail bo'lgani uchun Gmail bilan login qilib kiramiz. Ruxsat beramiz. Hop. Bu endi onlayn video montaj qilishi, sizda internet bo'lish shart. İnternet bo'lmasa bu video editorimiz, video montaj qiladigan programmamiz ishlamaydi. Mana video editorimiz ochildi. Hop, pastroqqa tushamizda. Mana bu yerda tayyor hali templatelar bor, shablonlar bor. Yoki siz o'zingiz kamerangizdan foydalanib video yozishingiz mumkin. Hop, endi bizga yangi kerak. Shuning uchun mana bu yerda mana plus degan yozuv turibdi. Shuni bosamiz. Bizga hozir yangi proyekt yaratib beradi u. Hop, mana proyektimiz ochildi. Hop. Mana bu yerda mana ko'rib turgan bo'lsangiz, tayyor shablonlar bor ekan. Endi bularni o'zingizlar bir qator ishlatib, tekshirib ko'rasizlar. Hozir eng muhimi biz o'zimizni videoni montaj qilmoqchimiz. Shuning uchun mana bu yerga mana plusni bosamizda browse file qilamiz. Masalan, menda bitta mana kichkinagina video bor. O'shini upload qilamiz. Mana bunu mana bizning videomiz mana upload bo'ldi. Endi mana bu yerga video ustiga borsak plus kinokast turibdi. Shu plusni bosamiz. Mana. Bizning videomiz ekranda paydo bo'lib qoldi mana. Endi bu yerda bir nechta funksiyalari bor. Masalan, videoni ovozini o'chirib qo'yishimiz mumkin, bezov qilib boshqa musiqa qo'yishimiz mumkin. Yoki ovozini alohida qo'yib olishimiz mumkin. Mana bu tepadagi ovoz belgisiga bosamiz, audioga. Separate audio degan knopkani bossak, musiqani videodagi musiqani alohida qilib chiqarib beradi bizga mana. E'tibor bergan bo'lsanglar, mana pastda alohida musiqa paydo bo'lib qoldi. Shu videoni musiqasi bu. Mana eshitilyapti. Xo'p, endi biz masalan bu videoni original musiqasini o'chirib yuborib, masalan, kinopkani sichqonchani o'ng tomonini bosib, delete ni bossak o'chib ketadi. Play'ni bossak mana bezvuk bo'lib qoldi, ovozsiz bo'lib qoldi. Endi biz o'zimiz xohlagan musiqani mana bu yerga mana bunday chaqirib joylashimiz mumkin yoki mana menyudan music degan knopkani bosib shu yerdagi tayyor musiqalar bittasini qo'shishimiz ham mumkin. Hop, mana bu musiqalar bor ekan. Masalan, mana buni to timeline qilsak qo'shiladi. Mana qo'shildi endi. Bizi videoyimizni musiqasi o'zgardi hozir mana. Mana bu yerdan qo'yib ko'ramiz.
müzikimiz import oldu. Şimdi ben play'ini basacak. Müzikimiz eşitliyordu. Hop. Şimdi ben etibar vereceğim bu ses. Video tüketenden keyin müzik devam ediyordu. Müzikini devamını uçuruyoruz. Şunun için uçuradığım yeri abonemizde bu kursorumuzu ki bana bir yerde bana split degen funksiyon var. Kayıtçının resmi var. Şunu basalımız. Hop mana. Müzikimiz 2 gecirdi. Uçuruyoruz bunu. Hop şimdi bana müzik mesela siz videoyu ikiye bölmek istiyorsanız ya ki uçurmak istiyorsanız şu bana bu split kemandasını bassız iki gecirat verir sizge. Mesela bana bir de yeni uzadı gönlüsek bana 3 bölüm gecirat bağlı videomuzu. Hala gen bitersini hala siz ağzını uçurup boşuz mümkün. Hala siz çıkan 10 tamamını basıp uçur varışız mümkün videonu. Uçucu oyunu. En mühim narsa bizge şu torun. Hop endi orqaga qaytaramizdi. Yana bitta funksiyasini ko'rib qo'yaylik. Videoni ustiga bosamizda mana bu yerda mana speed degan komanda bor. Bu o'sha timer. Videomizni tezlatib, sekinlatishimiz mumkin. Masalan, hozir videomiz 2 minut 2 minutga bormaydi, ya'ni hop, masalan tezlatmoqchi bo'lsak, masalan mana 2x ga tezlatsak, 1 minutdan ozroq bo'lib qolar ekan videomiz. Mana ko'rgan bo'lsangiz. Yoki yana ham tezlashtirsak, yana ham vaqt qisqaradi. Tezlashdi. Yana ham tezlashtirmoqchi bo'lsangiz, masalan, hozir mana farqini ko'ramiz. Juda tez bo'lib ketdi. Shuning uchun yozuvlarni mana type qilgani ham bizga ko'rinmayapti. Yozuvlar shunday paydo bo'lib qolyapti. Bu endi yaxshi rezultat bermaydi, shuning uchun 2x ga tezlataylik, o'shuni o'zi yetadi. Mana sal videoda ko'rsa bo'ladigan ahvolda bo'ladi. Bo'ldi. Hop, endi mana bu musiqamizni yana ortiqcha joyi bor ekan, shuni kesamiz. O'chirib yuboramizda. Hop. Endi mana biz videomiz o'zimiz uchun tayyor bo'ldi deyiliga. Eng oxirgi qiladigan ishimiz mana bu yerda export degan tugma bor. Knopka bor. Shu yerdan siz videoyingizni o'zingizga yoqqan formatda eksport qilishingiz mumkin. MP4 formatda eksport bo'ladi. 480 piksellik, 720 piksellik yoki 1080 HD holati bo'lar ekan. Masalan, biz hozir vaqtdan tejash uchun 480 piksellikka bo'lsamiz, mana render qilishni boshladi biz videomizni. Mana bu mana 100'ye borganda videomuz download bo'ladi. Skachat bo'ladi avtomatik. O mana videomuz tayyor bo'ldi. Mana skachat ham bo'ldi mana. Ustiga bossak o'zimizning kompyuterda play bo'ladi, qo'yiladi. Mana o'zimizning kompyuterda qo'yiladi. Vaqti 1 minut bo'lib qoldi. 45 sekundga qisqaribdi.
Bo'ldi. Bugungi darsimiz shuydi. Hammanglarga rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha.